Oyijon, men sizga qanday kelin bo'la oldim? Xizmatingiz to'liq ado etolmadim. Goho ranjidim, to'g'ri so'zizdan. Goh esa qadringizga yetolmadim. Qaynonalik qilmadingiz ayrimlar kabi. Mendan ko'p narsani qilmadingiz talab. Bir shirin so'zimga jonini bergan, aytsam kam, rahmatim ming martalab. Men sizdan o'rgandim juda ko'p narsa. Hayot darslarida ustoz bo'ldingiz. To'g'rilab kamchilik xatolarimni meni hamisha e'zoz qildingiz. Talashib qolsak gar o'g'lingiz bilan, bo'ldingiz hamisha siz mening tomon. Sizdayin qaynona bormikan yana? Ayb menda bo'lsa ham demadingiz yomon. Bir piyola choy bersam ming mehr bergan, nabirasin farzandidan ko'p suygan ham o'ziz. O'zizdan-da ko'proq bizni o'ylagan. Dard cheksak bizdan ham ko'p kuygan o'ziz. 5 vaqt namozlarin kanda qilmagan, shomu sahar biz uchun bo'lgan duoda. Men ham duo qildim sizday qaynona ko'paysin ilohim butun dunyoda. Oyjon, umringiz bo'lsin ko'p uzoq. Qadringiz tilda emas, dilda bilganman. Qizim deya qabul qildingiz uyingizga. Men ham sizni qaynonam emas, onam degayman.